Har bir davrning o'z renessansi bo'ladi. Bizning zamonamizdagi yangilanish bu bilim bilan boshlanadi. Renessans universiteti: tafakkur, taraqqiyot va tanlov erkinligi maskani. 30 dan ortiq yo'nalish, kunduzgi, kechki ta'lim shakllari. Moslashuvchan tizim, zamonaviy yondashuv, xalqaro imkoniyatlar. Bu yerda nazariya amaliyotga, orzu imkoniyatga, g'oya haqiqatga aylanadi. Ilm-fan, texnologiya, san'at, iqtisod – bizda har bir yo'l ochiq. Chet el universitetlari bilan hamkorlik – bu global fikrlash sari qadam. Biz nafaqat o'rgatamiz, biz o'ylashni ilhomlantiramiz. Renessans – bu sizning ichki kuchingizga ishonch. Bu sizning baxtingiz. Innovatsiya bilan kelajakni quramiz. Sifat bilan bilimni mustahkamlaymiz. Istiqbol uchun birga rivojlanamiz. Renessans universiteti: innovatsiya, sifat, istiqbol.